bismillahi rohmanir rohim assalomu alaykum hammaga sizlar bilan onlayn ko'rishib turganimdan xursandman bugun men seni jannatda kutaman kitobi xususida gapirib o'tmoqchiman o'zi meni kuzatadiganlar bilishadi odatda haftada o'zim uchun kitob mo'ljallab qo'yaman va o'sha kitobni o'qishga harakat qilaman bu hafta to'rtta kitob sotib oldim va shu to'rttalasida ham o'qishni niyat qilganman seni jannatda kutaman asari mana shu kitoblardan biri hisoblanadi ushbu kitobni sotib olishimga ikkita asosiy sabab bor eng birinchi sabab men asarning muallifiga qarayman asarning muallifi e, bu tarjimon umida adizova hisoblanadilar men adiza e, umida azizovani e, nima desam bo'ladi kuzatib boraman muxlis sifatida kuzatib boraman chunki juda judayam hassos tarjima qiladilar so'zlarini ishlatilishi va so'zlarni tuzilishi menga juda yam yoqadi o'sha qalb torlarini chertadigan qilib tarjima qiladilar vaholanki ayrim turk tilini o'zida o'qiganimda ham endi men turk tilida mutaxassis emasman ammo tushunamiz bir ona til bo'lganligi uchun ya'ni o'zagi bitta bo'lganligi uchun lekin umida adizovaning tarjimasi judayam go'zal chiqadi shuning uchun ham uning asarlari yoki mana internetda hikoyalar kelayotgan bo'lsa kim muallifga qarayman umid adizova bo'lsa ko'pincha o'qib chiqaman shu boisdan ham seni jannatda kutaman umid adizova tarjimalaridan iborat bo'lganligi uchun menga juda yam yoqdi va olishga qaror qilgandim keyingi sabablardan biri o'sha yana o'sha asosiy sababi bu alisher nazar muharrirligi asnosida chiqarilgan alisher nazarni ham muharrir sifatida juda ham hurmat qilaman ho'p Uh, ikkinchi asosiy sababim bu kitobning nomi seni jannatda kutaman bu so'zni balki o'z quloqlarim bilan eshitganim uchundir balki menga atalgan so'z bo'lgani menga atab aytilgan so'z mana shulardan tashkil topgani uchundir balki menga juda ham qattiq ta'sir qildi chunki bu so'z oddiy so'z emas bu so'z aldaydigan so'z emas bu so'z degani seni jannatda kutaman degani jannatda ham sendan inshaalloh yaxshisi bo'lmaydi alloh bizga jannatni nasib qilsin deganida va bundagi ki, bu kitob hikoyachalardan tashkil topgan asosiy hikoya mana shu kitobning <tabini> nomi mana shu hikoyachadan olingan ketyapman dedi erkak ayol yig'ladi hojasining bo'ynidan quchdi qaramang dedi qat'iy ammo past tovushda kimga jonim deya so'radi erkak titroq ovozda ohista shivirladi ayol jannatdagi xo'rlarga eri tishini tishiga qo'yib chuqur o'q tortdi og'ir Ağır, og'ir so'zladi sen mening jufti halolimsan boshqalar birodarim seni jannatda kutaman birinchi o'qiganimda o'sha vaziyatni tasavvur qilib ko'zimdan yosh oqqan edi haqiqatda yosh oqqan bu aytib o'tganimdek juda katta so'z juda katta va'da hisoblanadi o'zi bu kitob asosan muhabbatga yo'g'irilgan kitob dunyoviy ilohiy ota onaga bo'lgan muhabbat ollohga bo'lgan muhabbat ollohga omonat qoldirish haqidagi muhabbat ollohning berganlarni isrof qilmaslik xususida nuqsoni bor bolakaylarning ko'nglini ko'tarib qo'yishga oid hikoyachalardan tashkil topgan yani, endi har bir kitobning bir uh, kuzri bo'ladi nima desam bo'ladi har bir kitobning o'zini shoh shoh qismi bo'ladi to'g'rimi shoh asari deymiz mana shu qism ham men o'zim uchun tanlab oldim bu yerda bu ə, muhabbat degan asa haqiqiy muhabbat degan hikoya ushbu hikoya meni nimasi bilan o'ziga jalb qildi birinchidan ayol ushbu hikoyadagi ayol menga juda yam o'xshaydi ya'ni xarakteri jihatidan menga o'xshaydi moshinani yaxshi hayday olmasligi bir yo'lda yurganda yo'lni uh, unutib yuborishi masalan man ikki uch marta kelgan bo'lsam shu to'rtinchi martasida esimdan esimda bo'lmaydi qanaqa kedi deb eslab turaman chunki e'tibor bermayman o'zi orientir olish qobiliyatim yaxshi emas Aa, undan tashqari kalitlarni hamisha unutib qoldirishim shu kabi holatlar o'zi u ayolni menga juda o'xshatganim uchun shu asar juda ham yoqdi ayniqsa endi hikoyani aytib beraman ushbu hikoyada er xotin ikki yil bir biriga ko'ngil qo'yib turmush qurishadi va turmush qurayotganda ayolga erkakning bir so'zliligi kam gapligi va og'ir bosiqligi yoqadi va shuning uchun u turmush quradi ular besh yil birga yashashadi va besh yil yashashgandan keyin ayolga to'satdan erkakning bosiqligi va kam gapligi endi bir yaxshi sifat emas balki yomon sifatdek ko'rina boshlaydi o'sha xuddi uni yaxshi ko'rmaydigandek unga e'tiborsizdek tuyula boshlaydi va u erkakka aytadi agar meni yaxshi ko'rsangiz bir xavfli jarlikda gul o'sadi ana o'sha gulni menga olib keling deydi erkak esa aytadiki men uni javobini ertaga bersam bo'ladimi va ertasi kuni ayol uyg'onganda turmush o'rtog'i uyida yo'q bo'ladi va oshxonaga kirganida xat qoldirgan bo'ladi ushbu xatni agar to'liq o'qib berishni lozim deb topdim yetmish to'rtinchi betmi yetmish olti bo'lsa kerak aha yetmish olti ekan adashmabman mm. va u yerda quyidagicha xat yozilgan bo'ladi sevgilim deya boshlanadi nomi sen xohlagan gulni sen uchun uzib kelardim ammo yuragim bunga yo'l qo'ymadi chunki har doimgidek kompyuterni ostin ustun qilib buzib qo'yganingdan keyin monitor oldida yig'lab o'tirganingda uni tuzatib berish uchun qo'llarim kerak bo'ladi kalitlarni uyda unutib qoldirganingni bilib ko'chada kutib qolishingdan xavotir olib sendan avval uyga kelish uchun oyoqlarim kerak bo'ladi mashina haydashni yaxshi ko'rasan ammo nuqul shaharda yo'ldan adashib yurasan senga yo'llarni ko'rsatishim uchun ko'zlarim ehtiyojim bor uyda o'tirishni yaxshi ko'rasan zerikmasliging bekorchi narsalarga o'rilashib qolmasliging uchun hikoyalar aytib berishim kerak buning uchun esa og'zim kerak bo'ladi ertadan kechgacha kompyuterga qarayverganingdan ko'zlaring charchasa nuri xiralashsa keksayganimizda tirnoqlaringni olishim sochlaringdagi ko'rinishni istamaganim oq tolalarni bo'yashim tepadan pastga tushayotganingda qo'llaringdan tuta olishim gullarning rangini yoshligingda sening yuzing rangidek ekanini ayta olishim uchun ko'zlarimga ehtiyojim bor ammo seni mendan ortiq sevadigan odam bo'lsa o'sha sen aytgan jarlikdagi gulni sen uchun uzib kelaman yagonam maktubni o'qir ekanman ko'z yoshlarimni olmasdim o'qishda davom etdim bularni o'qiganingdan so'ng ko'ngling menga ishonsa iltimos eshikni och jonim seni yaxshi ko'radigan kunjutli non va yangi sog'ilgan sut bilan eshik ortida kutyapman ushbu hikoya menga eng ichidagi eng yoqqan hikoyalardan biri bo'ldi o'zi umuman har biri ham yoqdi lekin shuni barchaga ilinishni lozim deb topdim va albatta kitobni mundarijasi bilan tanishtirib o'taman kimdir masalan shundoq tez hazm bo'ladigan bir nafasda o'qiydigan hissiyotga boy biror bir asar o'qigisi kelayotgan bo'lsa tavsiya qilaman mundarijasini mana ko'rishingiz mumkin asosan ishq haqida mana jigarlik ko'prigi ham juda yam yoqdi bunda ikkita um, bir biri bilan uh, do'st uh, uka aka uka judayam yaqin aka uka bo'lishadi uh, vaqti kelib ular dushmanga aylanishadi va uyini ikkiga bo'lib oladi o'shanda uka uyidan uh, katta qilib zovur o'tkazib qo'yadi xuddi uh, kanaldak uh, bo'lib uka uh, akasi bilan o'sha um, alohida turishi uchun joy uyi alohida bo'lishi uchun keyin bir kuni akasi ko'chaga chiqqanda usta ketayotgan bo'ladi man biror ishingiz bo'lsa qilib beraman pulini bersangiz bo'ldi deydi kiradida aytadi mana shu ariqdan devor tiklagin man, man ukamni yuzini ham ko'rmay nima tiklasang tikla baland minora tiklaysanmi nima bo'lsa ham man sanga pulini beraman deydi va bu ustaga kerakli bo'lgan narsalarni olib kelib beradi kechda kelib qarasaki u usta ko'prik o'sha zovurdan ko'prik yasab qo'ygan bo'ladi nima uchun bunday de qilding deyishiga hali ulgurmasdan u tarafdan ukasi kelayotganini ko'radi ukasi qulochlarini keng yozib akasidan kechirim so'rab keladi man jigarlik rishtasini uzdim deb bu yerda usta o'sha jigarlik rishtasini bog'lashda katta hissa qo'shgan bo'ladi umuman qarimagan sevgi mana shu umman onaning duosi uh, barcha barcha asarlarni man mazza qilib o'qidim juda yam chiroyli hasos tarjima bo'lgan allohga omonatsiz tushlarimga ki, kiring onajon sahiy qizaloq sizga o'xshagan ona, ona bo'laman ellik yillik muhabbat otaning so'nggi vasiyati e, mana shu demak mana shu kabi mundarijadan iborat hikoyalardan iborat e, o'qib ko'rishingizni tavsiya qilaman e, alloh taolo e, abadiy qoladigan manzilimizni jannat qilsin va bizga jannatni kutaman deb berilgan va'dalarga munosib qilsin va va'da egalarini ham munosib qilsin e'tiboringiz uchun rahmat